İsmim Muhammad Aliyev Shahzod. Shahzod emas. Korejchada Shahzoda deb yozganman. Noto'g'ri yozilgan. Avvalambor eslatib o'taman. Topikka registratsiya qilayotgan paytingizda eng muhimi bu inglizcha ismingiz. Pasportda qanday yozilgan bo'lsa, xuddi shunday ko'chirgan bo'lsangiz bo'ldi. Mana bu koreyscha qismiga keladigan bo'lsak, bu ko'p ham ahamiyatga ega emas. Avvalambor sha deb yozgan bo'lsangiz, bu jiddiy ahamiyat kasb etmaydi. Endi siz buni to'g'ri yozganmanmi yoki noto'g'ri masalasi keladigan bo'lsa, aynan to'g'ri deyish ham qiyin, noto'g'ri deyish ham qiyin. Chunki aynan har qanaqasiga harakat qilsangiz ham sizni ismingizni bir xil talaffuzda ega bo'lgan koreyschasiga yozib bo'lmaydi. Buni iloji yo'q. Shuning uchun sha sho deb yozilgan variantlarni ham ikkalasini ham to'g'ri deyish mumkin. Faqat sizga qaysi bir chiroyli eshitiladigan bo'lsa, sizni quloqingizga qaysi bir yoqayotgan bo'lsa, shunisini olsangiz bo'ladi. Mana bunday yozsak-chi. Shokujoti. Sizni ismingizdagi X harfi menimcha pasportingizda ham X yozilmagan. O'zbeklarning ismida X bo'lmasa kerak pasportingizda. Yaxshilab tekshirib oling. X ning o'rniga KH yoziladi odatda. Keyin pasportda bilsani ikki xil ism bor. Tepa qismida o'zbekcha ism bo'ladi. Laminat qismida esa inglizcha ism bo'ladi. Mana shu muhimi laminat qismidagi bilan bir xil bo'lish kerak. Sizning ismingiz laminat qismida nima deb yozilgan? Shunisi muhim. Ha, unda KH harfi bilan yozilgan bo'lsa bilingki, KH harfi shok jotda yozilyapti-ku. Shu narsa koreys tilidagi K harfiga to'g'ri kelib ketadi. Shaxsiy kabinetga ginaqiga yozdim ko'rgan bo'lsangiz. Shunda yozmoqchi bo'lganingiz ismingiz Shokjodi deb tavsiya qilgan bo'lardim. Endi qarang, sizning ismingizda H bilan yozgansa, siz bu harfni H deb talaffuz qilasiz, lekin haqiqiy koreyslar buni o'qisa mana bunday o'qiydi. Shayjodi deb o'qiydi. Nega desangiz, H harfi ikkita ulli orasida kelgani talaffuzi yeyilib ketadi. Deyarli talaffuzga chiqmaydi. Siz yozilgan shaklingizni Shayjodi deb o'qiydi koreys o'qisa. Shaxjodi deb emas. Shuning uchun H ga urg'u berish uchun H harfimizni K harfiga o'zgartirishimiz kerak. Men yozgan shakldagi K harfi K ni biroz purkab tomoqdan qirib talaffuz qilinadi. Misol uchun K K deganda oddiy K da shamol qo'lga shamol urilmaydi. Mana bu K harfi aytilayotganda qo'lga shamol bo'lib uriladi. Sal kudabroq talaffuz qilasiz. K deb. Shakjodi bo'ladi shunda. O'zi kimnidir ismini yozayotganda koreys tili alfabetidan chuqur bilimga ega bo'lish kerak deb o'ylayman. Lekin sizga qaysi bir variant yozilayotgan bo'lsa, u tanlov ehtimoli sizda. Misol uchun Samsung kompaniyasini bilamiz, lekin inglizcha qismi sal boshqacha talaffuzga ega bo'ladi, koreyschasi boshqacha talaffuzga ega bo'ladi inglizchada yozilganda. Buni bir kuni koreys tili darsimizda muhokama qildik universitetda. Shunaqa darsimiz bor edi. Muhokama qiladi. Aytdiki, brend nomlari, ismlar bular ixtiyoriydir. Odam o'ziga xohlagan talaffuzga ega bo'lgan ismni tanlash huquqiga ega. Brendlar ham xuddi shunday degan. Lekin Pidgin va mana adabiy tildagi so'zlarni almashtirish mumkin emas. Misol uchun, annyeonghaseyo deb yozilgan bo'lsa, annyeonghaseyo deb yozishingiz shart. Lekin ismingizni xohlagan shaklda o'zgartira olasiz. Va to'p idora jo'layotganingizda hech qachon unga koreys tili ism yozmaydi. Shuning uchun koreyschasi unaqa muhim emas.